Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan doim gidik Juni Ux kanali va mendan yangi video. Hozirgina biz Jahon chempionatining, demak, Fransiya va Argentina uchrashuvining guvohi bo'ldik. Shundan so'ng ushbu videoni yozyapmiz. Demak, Argentina albatta g'alaba qozondi. Bu albatta ajoyib. Argentina muxlislarini g'alaba bilan tabriklaymiz va bugungi keysimizni o'tishni boshlaymiz. Demak, bizda bugun klassikalar. Chunki klassikaning uroveni juda ham ledningning uroveni juda ham shanslarini oshirib yuborishdi. Shuning uchun biz albatta juda ham ajoyib keyslarni o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, videoni oxirigacha tomosha qiling. Bu yerda siz Ledningda tushishini guvohi bo'lishingiz mumkin. Materiallarimiz juda ham ko'p. Ledningda full qilishgacha yetadi. Lekin afsuski, haligacha bizda ledning yo'q. Shuning uchun biz ledningni bugun olishga harakat qilib ko'ramiz va almashtirib olamiz. Bugun har xil taktikalardan foydalanishga harakat qilib ko'ramiz. Endi biz ledningni tushirishimiz kerak. Ledning jon, demak, uroven shanslari juda ham yuqori darajaga, uni nima qilishdi, foydasi yo'q aytishdi. Bu yerda Ledningchani tushirib olishimiz kerak. Shu zahotining o'zida biz uni ko'tarishni boshlaymiz. Demak, biz boshladik. Birinchi o'tishimiz va hozircha hech narsa emas. Xo'sh, bitta. Qanaysizlar o'zi? Sog'lar joydami? Charchamasdan, zerikmasdan ishlar bo'lyaptimi? Nima gaplar, nima yangiliklar? Bizda mana yangiliklarni chiqarib yotibmiz. Juda ham ko'p zo'r videolar shu haftada bo'ladi, chunki M19, M20 ni yangiliklari bizga hali kelyapti beta versiyada. O'shalarni chiqarishga sizlar uchun harakat qilib ko'raman. Xo'sh, parashutlar u kerakli narsalarni juda ham ko'p beryapti. Bunaqa yo'q. Bizga Ledning kerak, Ledning. Davay, yo'q. Bitta labochamiz, chunki bizga Ledning kerak. Bitta labochkanga Ledning shansi ko'p deb eshitganim, o'sha uchun biz bitta labochga harakat qilamiz. Propustit olamizda bizga yana Ledningni qo'ygan holatda maksimum urovinga qo'yamiz. Bitta kilchatini ham ko'rsatib o'tamiz. Qani kilchati, mana kilchati va biz yana ochamiz. Kimda keyslar bo'ladigan bo'lsa, mana ushbu Telegram manzilimga murojaat qilishingiz mumkin. Birgalikda open keyslarni udorlarini ko'rishga harakat qilib ko'ramiz. Albatta, bizda open keyslarni zo'rlari bo'ladi. Birgalikda sizlar bilan open keyslarni o'tkazamiz. Shuning uchun bizga albatta murojaat qiling. Keyslaringiz bo'lsa. Xo'sh, hozircha bizga hech narsa hidi kelmayapti. Normal narsa berish niyati yo'q o'xshayapti. Xo'sh, 10 talik. Qani Ledning, to'lka Ledning kerak bizga. Ledning bo'lsa, qolgani bizga hech narsa shart emas. Ledning. Ledning hidi ham kelmayapti. Davay, Ledning. Ledning. Propustit, Ledning. Cho'za. Ledningdan вообще nima yo'q. Hidi ham kelmayapti. Xo'sh, yana bitta o'ntalik. Propustit top tashlaymiz, bittalikdan yana ketdik. Ledningni ochishimiz kerak, qanaqa qilib bo'lsa ham o'rtdi. Propustit. Ledning, давай Ledning. Ledningni shansini yuqoriligi shunchami. Hali shuncha keyin ochsak, Ledningni hidi ham kelgan yo'q. Biz har xil taktikalardan foydalanamiz. Propustit bilan 1 2 3 4 5. Endi umuman nimasiga tegmagan holatda mana shuni ham ocham. Hala. Ledningni tushirishimiz zarur. Yana shunaqa 5 tomondan nima qilib Ledningni juda ham zarurligini bilib tursizlar. Materiallar shunchaki nima deydi, churib yotibdi. O'sha uchun biz Ledningni tushirib olishimiz kerak. Xo'sh, Ledningdan bu narsa bormi? Yo'q.
чё так можно было, дедка? За коленник керек. Только коленник. M19, M20'ni nimalarini chiqardim, ko'rgan bo'lsalaringiz, bepul skillarni olgan bo'lsalaringiz ham kerak. Messini futbolkasini bekorga qo'yishmagan ekan, mana jahon chempioniga aylanishdi. O'zlaringizda o'sha finaldagi nimalaringiz bo'lsa, gaplaringiz bo'lsa, kommentariyada bemalol yozib qoldirishlaringiz mumkin. Fransiya muxlislari so'kib yozish shart emas. Bemalol oddigini yozsalaringiz ham bo'ladi. O'qiymiz hammasi. Oş, bizda paka normal nima yok. Qana yok. Untalik. Oş, untalik ketdi. Davay, lednik, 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 lednik. Davay, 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 davay. Öbür sargıdan ansmıyorduk. Yana bitti untalik. Davay, sargıdan. Aylanadi geldi borku, aylanadi geldi. Normal aylanış normalde. Ey şanslı yukarılık bilinmiyor diyeyim, ne o şey? Oyş, bitti alıgıdan kettik. Oyş, propustit. Propustit, propustit. Propustit, propustit. Propustit, propustit. Propustit. Yo, lednik. Lednik. Yehey. Ma kasım çeşitli. Davay. Lednik gerek bize. Lednik gerek. Ayız kasım çeşitli bize. Ehey. Bir olan çeşitli. Ma bu kasım. Yani koşul yani kasım çeşitli. Bize şu legendar ne narsa gerek. Lekin bize lednik gerek. Lednik. Davay. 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 Lednik. Ne işte kaldı? 29'da bittalı koçağımız ki biz propustit ana akılda çeyiz. Oyş, davay. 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 Lednik'den darak vurmayın. Lednik, hediyen geliyor. Davay, internetin. Parot tıkma. Ciyan. Uy, bunu kalla sen çıktı. Oyş, 17'de. Davay. Davay, Lednik yeriyiz. Ay, bunu kallası kanadı, kallasını yapıp koyalık. Kallasını çıktı bize ki, şimdi ne dedi? Maksimal numara 13, davay. 12, 14, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Endi propositni olib tashlaymiz va bizda 100 ta kis qoldi. Endi buni bittalab ochmaymizda, o'ntalab biz propostit bo'samiz. Bizaga to'liq lednik kerak. Legendarni ikkita tushirdik hozircha, lekin biza faqatgina lednik uchun bu yerga kelganmiz. Davay, PUBG Mobile bir marta shans ber. Ey, qanaqadir akkauntlarga, bemaqur akkauntlarga lednik beradi. Rukzagi chiqdi. Va lednik tutamiz, sariq aylanishlardan borku. Bemaqur akkauntlarga ko'rsalar, lednikni birinchi rovendan tushirib beradi. Shuncha lednik kutadigan, ana materiallarni yig'ib yuradigan odamlar lednik tushmaydi. Cho tak mozhno bilo dedi-ku. Davay. Bir normalni birinchi chimatta va oxirgi marta shans ber, bitta lednik ber, bizaga bo'l, boshqa narsa kerak emas. Menimcha adashmasam bu 3-chi 100 taligimizni 3-chi nimasi, ya'ni 30 taligiga yetib kelay dedik. Oyish. Yo'q. Davay, lednik, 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 lednik. Davay, razrabochiklar. Skavarada, skavarada. Mayli. Biza nima uchun kelganmiz yo'q? Qaymoq yeyish uchun yo'q, uzum yeyish uchun kelganmiz yo'q biza. Ryukzak ham tushdi. Polni full nima? Bo'sh kiyim. Qani?
bu narsa bir normal narsa beradigan bo'lsa вообще ana bo'ladi. Давай ледник керек бизге. Ледник. Комментта өзіңіз фикрларыңыз болса, албатта жазып қолдырышты ұмытпаңдар. Біз давам етеміз, фақатқана ледник керек бізге. Екі тана арса түсті, бор-жоғы ойында кейсіңіз болады. Қош. Бітті алып отшық әрекет қыламыз. Ледник. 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 Біледі ме, ледник. Кана, брорта. Давай. Давай. Нега. Malende yaradık tutrom. Onu full setini aldık. Skoradasını aldık. Boyagi yangi çıkkan, yangi koşulgan osha nima skillan to'liq aldık. Lekin bizga lending kerak edi. Razrabochiklar. Nima qiltajagansizlar? Lendingni qaysi takdan izladik? U yoqdan izladikmi, bu yoqdan izladikmi? Bilmam, endi razrabochikni shunchalik markaga surib tashlaydimi? Gap yo'q. Demak, bizga bu safar ledning nasib qilmadi. Biz ushbu kostyum men buni full seti, buni ham full setini oldik. Bo'sh kiyimlarni ko'radigan bo'lsak, bo'sh kiyimlari, mana shuni ham nimasini full setini oldik. Mana вообще zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, bizga skvaradalardan ushbu skvaradacha keldi. Bo'lmaydi. Nima emas, yomon emas. Yaxshi deb ham bo'lmaydi dedik. Xo'sh, ryukzak. Bu yangi o'sha klassikani yangi qo'shilgan nimasi. Ajoyib. Va mana bu narsa, yana bu kopeykaga qimmat narsa. Demak, sizlar uchun bugungi open kestiyamiz shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Bugun o'sha Argentina muxlislarini jahon chempionatida g'alabasi bilan tabriklab qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.